1980 yillarning oxirida tarqatib yuborilgan o'zbek xokkey jamoasi yangilangan tarkib bilan 30 yillik tanaffusdan so'ng katta xokkeyga qaytdi. Poytaxtimizdagi Humo Arena muz saroyida Oliy xokkey ligasida debyut uchrashuvda Toshkentning Humo klubi Rossiyaning Rizan jamoasini muz maydonida qabul qildi. Uchrashuv avvalida har ikki mamlakatning davlat madhiyalari yangradi va uning odatiylikdan farqi yurtimiz madhiyasi jonli tarzda ijro etildi. So'ng uchrashuvga start berildi. Birinchi davr ziddiyatli kurashlarga boy ruhda o'tdi. Rizan xokkeychilari deyarli ustunlikni qo'lga oldi. Chunki Humo jamoasi uzoq vaqt davomida o'yin amaliyotiga ega emas edi. Ikkinchi davrda maydon egalari 23 soniya ichida 2 marta raqib darvozasini ishg'ol qilishdi. Birinchi gol muallifi Andrey Smirnov, ikkinchisi Aleksandr Sherbina. Uchrashuvning 38 daqiqasida Arseniy Rohin 3 shaybani darvoza to'riga joylab qo'ydi. Yakuniy davrda muxlislarimizning qo'llab-quvvatlovidan kuchga to'lgan jamoamiz vakillari Yevgeniy Grigorenko va Artyom Voronin tomonidan yo'llangan gollar hisobni 5-0 ga olib keldi. Shu o'rinda ma'lumot. Yangi mavsumda Rossiya, Qozog'iston, Xitoy va O'zbekistondan 32 ta xokkey klublari ishtirok etadi. Turnir jadvaliga ko'ra Humo jamoasining navbatdagi raqibi Rossiyaning Bars jamoasi bo'ladi. O'yindan keyin har ikki jamoaning murabbiylari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Mavsum natijalariga ko'ra 16 jamoa play-offga chiqadi va Petrov kubogi uchun kurash olib boradi. Eslatib o'tamiz, Humo va Bars jamoalari o'rtasidagi bahs 13 sentyabr kuni soat 19:30 da Humo Arena muz saroyida bo'lib o'tadi. 15 sentyabr kuni esa Humo jamoasi Rossiyaning Torpedo Gorki jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Biz esa barcha xokkey muxlislarini ushbu bahslarni tomosha qilishga chorlab qolamiz. Dilobar Kabulova, Sanjar Shermuhammadov, Usmon Ibragimov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.